Assalomu alaykum. Va alaykum salom. Inspektor Chepman, yaxshimisiz? Rahmat, siz. Nima o'rgansizlar bu? Antibilik. Ha? Antibilik qoplamasi. Nima? Antibilik qoplamasi urilgan. Nega? Xohladim urishni. Salon ichi ko'rinmaydi-ku bunda. Ne ko'rmaydi? Ko'rinadi salon ichi. Nima qiladi? Mumkin emasmi qoplama urish? Antibilik. Mumkin emas-ku. Xatda yozilgan. Ha? Xatda yozilgan mumkin emas. Amaldagi yo'l harakat qoidasida. Vazirlar Mahkamasining 191-sonli qarori bor. 191? 191-sonli antibilik qoplamasi agarda oq, yashil, qizil, ko'k ranglarni o'zgartirmasdan o'z aslicha ko'rsatadigan bo'lsa, antibilik qoplamasiga ruxsat berilgan. Oldi labo'yga emas. Oldi labovoyga. Mana menga ko'rsating o'shani. Sen menga ko'rsating, tayyorlab turib, qayerda ta'kidlanadi. Yo'q, siz ko'rsating menga. Siz Siz bilmaysizmi qarorni? Yo'q, eshitmaganman u. Ko'nikda bu me'yordan o'tib ketmaydimi? So'ningiz bo'lsa olib keling tekshirib. Yo'q, o'tmaydimi? Bilmayman, aka. Balki o'tadi. Tekshirib ko'ring. Aybsizlik protsessual kodeksi bo'yicha men o'z isbotlab berishga majbur emasman, siz uchun men Ha, ko'rsataman. bo'ldi, ko'rsating. Men eshitmayapman-da shuni, shuncha ishlab. To'xtang, men telefon qo'lingizga bering. Vazirlar Mahkamasi 04/07/2012-yildagi 191-sonli qaror. Endi mana qarang, ko'zgu effektini beruvchi, ko'zgu effektini bermaydi. Oynalar ko'zgu effektini beruvchi, bu ko'zgu effektini bermaydi. Bilasan, oynali bo'ladi. Uni tonirovkalarga mumkin emas. Old oynalari yopishtirilgan, qoplamalar oq, sariq, qizil, yashil va ko'k ranglarni to'g'ri o'zgartirmagan holatda ko'rsatishi shart. Bu o'sha yuqorida aytgan oq, yashil, sariq, ko'k, qizil ranglarni o'zgartirmasdan o'z aslicha ko'rsatadi. Buni tonirovkaga ruxsat beriladi. Hali. Aka. Qarab oring. Yo'q, ishlayapman men. Haydavering. Hujjat tekshirmaysizmi? Yo'q, haydavering, mana qamoqqa. Aka, ko'rdingizmi mumkinligini? Ko'rdinglar, hatto GAI xodimi ham bilmaydim. Tonirovka, ya'ni antibilik qoplamasi mumkinmi, yo'qmi? Men telefondan ko'rsat. Vazirlar Mahkamasining 04/07/2012-yildagi 191-sonli qaror. Mana yozilgan. Old oynalariga yopishtirilgan qoplamalar oq, sariq, qizil, yashil, ko'k ranglari o'zgartirmasdan o'z aslicha ko'rsatilgan bo'lsa, bunday qoplamalarga ruxsat beradi. Bu qaysi kitobda yozilgan? Bu qonuniy gaplashamiz qo'llanmasida yozilgan. Shuning uchun sizlarga mana shu qo'llanmani maslahat beraman. Qo'llanmani olmoqchi bo'lsanglar, pastdagi botga murojaat qilishingiz mumkin. Botning nomi qonuniy gaplashamiz. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar.